Kasallikdan charchadingizmi? Har kuni bir xil og'riq, bir xil dorilar, bir xil umidsizlik. Tanangiz charchaganmi yoki qalbingiz? Ko'pchilik faqat tanadagi simptomlar bilan kurashadi. Og'riqni yo'qotmoqchi bo'ladi, lekin o'ziga shunday savol beradimi? Bu nima uchun mening hayotimga keldi? Kasallik bu dushman emas. U signal, u tanangiz orqali qalbingiz gapirayotgan ovoz. Siz yillab yig'ilgan xafagarchilikni ichingizda saqlab yurgan bo'lishingiz mumkin. Aytilmagan gaplar, kechirilmagan insonlar, qabul qilinmagan taqdir. Tana esa jim turmaydi. Shuni tushunishingiz kerak. Kasallikka qarshi kurashish bu yechim emas. O'zingizni o'zgartirish bu haqiqiy yechim. Fikrlaringizni o'zgartirsangiz, ichki holatingizni tozalasangiz, qalbingizni yengilroq qilsangiz, tana ham asta-sekin bunga javob beradi. Siz kasallik emassiz. Siz kuchli insonsiz. Faqat yo'nalishni to'g'rilash kerak. Agarda siz sog'ayishni xohlasangiz, birinchi navbatda xotirjam bo'lishga harakat qiling. Agar siz ham yillar davomida tuzalmay yurgan bo'lsangiz, shifokorlar xronический degan bo'lsa, dorilar vaqtincha yordam berib, keyin yana o'sha holat qaytarilgan bo'lsa, biling sabab chuqurroq. Men 10 kunlik shifo kursini tashkil qilganman. Biz bu kursda kasallik bilan kurashmaymiz. Biz bu yerda asosan kasallik sababi bilan ishlaymiz va ichki o'zgarishni boshlaymiz. Natijalarni hozir men mana shu videoni so'ngida qo'yaman. Marhamat, tanishib chiqishingiz mumkin. Agar siz ham tanangizdagi kasalliklardan xalos bo'lishni xohlasangiz, marhamat, 10 kunlik shifo kursimga yozilishingiz mumkin. Barcha ma'lumotlar pastda batafsil berilgan.